Avtomashinasi borlar uchun va taksistlarimiz uchun juda ham zo'r imkoniyat. 2+1. Bittasi ko'rsatib yuboramiz Ziza magazinimiz, ikkinchisi Shumov magazinimiz. Orientirni ko'rsatib yuboramiz. Oq oltinda krugidan kelganimizda aksiyamizni e'lon qilamiz. Aksiyamiz boshlandi. Xo'p, kimga qanday yog'lar kerak bo'lsa, hamma turidan bor. Eng qizig'i radiatorlarimiz, antifrizlarimiz, suv bachoklar, hamma narsamiz bor. Aksiya e'lon qilamiz. Aksiyamiz hop 1-sentyabrgacha davom etadi. Shoshilib qoling. Ayniqsa taksist akalarimiz uchun juda ham katta chegirmalarni e'lon qildik. Asrorxon aka, taksist akalarimiz uchun aynan nimalarni va qanday aksiyalarni e'lon qilasiz? Bizda motor, ходовой, korobka, zapchastlar bo'lib, shularda akalarimiz kelishsa, litsenziyalar ko'rsatishsa, xudo xolasa 200 ming, 300 mingdan oshgan zapchastlarga chegirma holatda qilib beramiz. Eshitdilaringlar, taksist akalarimiz, bag'iga xudo xolasa sentyabr, undan keyin sovuqlarimiz tushyapti, bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Qo'qon bo'ylab dastavkalarimiz mavjud. Va alaykum assalom. Bizga taksist akalarimiz uchun qanday chegirmalarni va nimalarga, qaysi mahsulotlarimizga e'lon qilasiz? Xo'p, aka, mana ko'rishlar mumkin. Bizga barlarimiz juda ham katta assortimentda kelgan. Bularni ham polniy skidkaga qo'yganmiz o'zimiz va ko'rishlar mumkin. Hollarimizdan ham bor, mana bu yerda chexol va poliklarimizni ham skidkaga qo'yganmiz. Qanaqa poliklarimiz ham original, hammasi. Original joyiga birga tushadi, mana ko'rishlar mumkin. Tanishtirib beramiz. O'zlarinikini bizga berasizlar. Biz sizlarga yangi sidinamizni, shunday xizmatlarini ham bepul ichida qo'yib beramiz. O'rnini gaplashamiz. Bizda mana ko'rishlar mumkin, yangi sidinalarimiz ham mavjud. Nexia 2, Matiz, Cobalt mashinalarimizga mana Gentra sidinalarimiz ustanovka qilib beryapmiz. Xizmatlari ham ichida bo'lyapti. Xo'p, akalar, o'zlaring ko'rdilaring va eshitdilaring. Pastda egalarining raqamini qoldiraman va 1-sentyabrgacha aksiyalarimiz davom etadi. Ulgurib qoling.